assalomu alaykum hurmatli o'quvchi ushbu amaliyot darsimiz tub va murakkab sonlar bo'linish belgilari haqida birinchi misol tub sonlar qatorini toping tub sonlar bo'luvchisi ikkita bo'lgan ya'ni o'ziga va birga bo'lingan sonlarga tub sonlar deyiladi ushbu a variantda bir yuz yigirma bir soni murakkab son chunki bu o'n birning kvadrati bo'lgani uchun bir o'n bir va bir yuz yigirma birga bo'linadi bo'luvchisi Bölü ikkitadan ko'p bo'lgani uchun murakkab son deyiladi a variantidagi son sonlar qatorida murakkab son qatnashgan faqat tub sonlar qatori bo'lmaydi b savolda minus uch manfiy son tub son emas c savolda o'n bir tub son o'ziga va birga bo'linadi qirq uch tub son o'ziga va birga bo'linadi sakson to'qqiz ham tub son o'ziga va birga bo'linadi demak c sonlar qatori tub sonlar qatori bo'ladi d sondi to'qson bir bo'luvchilari yetti o'n uch bir va to'qson birni o'zi bo'luvchilar ikkitadan ko'p bo'lgani uchun murakkab son bo'ladi d variant sonlar qatorida murakkab son bor faqat tub sonlar qatorini anglatmaydi javob faqat c variantda faqat tub sonlar qatori berilgan ikkinchi misol murakkab sonlar qatorini toping bir soni murakkab ham emas tub ham emas shuning uchun ham a variantdagi sonlar qatorida barchasi murakkab sonlar emas b variant sonlar qatorida qirq besh o'ziga va biridan tashqari uchga beshga bo'linadi murakkab son yigirma ikki ikkiga bo'linyapti murakkab son ellik bir ham uchga bo'linyapti murakkab son b variant sonlari barchasi murakkab sonlar c variantda manfiy sonlar tub va murakkablikka ajratilmaydi d variantda uch yuz yigirma bir uchga bo'linadi murakkab son qirq to'qqiz yettiga bo'linadi murakkab son to'qson yetti tub son shu uchun ham barchasi murakkab sonlar qatorini hosil qilmaydi uchinchi misol to'qqiz yuz o'ttiz bir sonini tub yoki murakkabligini aniqlash uchun shu sonni qaysi tub songacha bo'lib ko'rish kerak a sonning tub yoki murakkabligini aniqlash uchun a sonini ildiz a songacha bo'lgan tub sonlar qatoriga bo'lib ko'rish kerak demak to'qqiz dan taxminiy yildiz hisoblaymiz to'qqiz bu o'ttiz bo'ladigan bo'lsa to'qqiz taxminiy 30 dan ozgina kattaroq 30.5 bo'lsin 30.5 gacha bo'lgan oxirgi tub son bu 29. to'qqiz javob yigirma to'qqizgacha bo'lgan tub sonlarga bo'lib ko'rish kerak 4. misol quyidagi sonlardan qaysilari uchga bo'linadi uchga bo'lish qoidasi raqamlar yig'indisi uchga bo'lingan son uchga bo'linadi a variantda berilgan ikki yuz qirq uch ming olti yuz yigirma besh sonini raqamlar yig'indisini hisoblashimiz kerak bu yerda qulay holda raqamlari yig'indisi oltiga bo'lgan raqamlar yig'indisi uchga bo'linadigan sonlar qo'shiluvchilarni ustini urib soddalashtiramiz ikki bilan to'rt uch olti ikki bilan besh yetti bo'lyapti uchga bo'linmaydi b variantda olti uchga bo'linadi uch to'rt ikki olti bo'ladi ikki bilan besh yetti bo'lyapti uchga bo'linmaydi s varianti to'qqiz uch olti uchga bo'linadigan sonlar besh o'n o'n sakkiz ham uchga bo'linadi bir qoldiq qolyapti to'rt uchga bo'linmaydi d variantda sakkiz bilan yetti o'n besh to'rt bilan ikki olti to'rt bilan olti o'n bo'linmaydi e variantda sakkiz ikki besh o'n besh bo'linadi to'rt to'rt yetti o'n besh bo'linadi demak javob e variantdagi sonlarimiz sonimiz uchga bo'linadi chunki shu sakkiz yuz yigirma besh ming to'rt yuz yetmish to'rt sonning raqamlar yig'indisi uchga bo'linyapti to'rtinchi beshinchi misol quyidagi sonlardan beshinchi misol quyidagi sonlardan qaysilari to'rtga bo'linadi to'rtga bo'linish qoidasi oxirgi ikkita raqamdagi son to'rtga bo'linsa berilgan son to'rtga bo'linadi a variantda oxirgi ikkita raqamdagi son 48 sakkiz to'rtga bo'linadi b variant sakson olti to'rtga bo'linmaydi ikki qoldi qolyapti s variantda oxirgi ikkita raqamdagi son yuzning raqami 400, yuz yuz umuman to'rtga bo'lingani uchun s son soni to'rtga bo'linadi 22 4 ga bo'linmaydi 32 4 ga bo'linadi e'tibor beramiz faqat oxirgi ikkita raqamidagi son 4 ga bo'linsa berilgan sonning o'zi ham 4 ga bo'linadi 6 misol quyidagi sonlardan qaysilari 9 to'qqizga bo'linadi ga bo'linish qoidasi raqamlar yig'indisi ga bo'linsa u uchun raqamlarni raqamlari yig'indisini qo'shuvchi qo'shuvchilari 9 ga bo'linadigan qismni ustini urib soddalashtiramiz 9, 4 ga 5 qo'shsak 9 bo'ladi 6 ga 3 qo'yssak 9 bo'ladi sakkiz qolyapti ga bo'linadi 9, 1, 8, 9, 2, 7, 9, 6 bilan 3 ham 9. demak b sonimiz 9 ga qoldiqsiz bo'linadi s son 2 ni qo'shamiz 9, 8 ga 1, 9, 4 ga 3, 7, 9 ga bo'linyapti d sonimiz 8 bilan 7 15 15 gel. 3 tıklaşamız 18. 9 özü. 5 2. 9'u e, e son 7 ben 2. 9. A, 9 a, 3 3 uçan 9. A. E son ham. 9 gı bölünmeydi. Demek cevap bir B ve E sonları. 9 gı kolluksız bölünmeydi. 7 kim sor? 43 bin x7 son. 9 5 konal son. 9 gı bo'linsa x raqamni toping to'qqizga bo'linish foidasi raqamlar yig'indisi ga bo'linsa x raqamning qanday qiymatida berilgan besh xonali son to'qqizga bo'linadi raqamlar yig'indisini hisoblaymiz to'rtga beshni qo'shsak to'qqiz uchga yettini qo'shsak o'n demak sakkiz bo'lganda o'n sakkiz bo'ladida raqamlar yig'indisi to'qqizga bo'linadi javob k sakkizga teng sakkizinchi misol yig'indi oltiga bo'linsa a ni toping oltiga bo'linish qoidasi bu bir vaqtda ikkiga va uchga bo'lingan son yigirma to'rt oltiga bo'linadi uch xonali son oltiga bo'linsa ikkita qo'shil uch ham bo'lingani uchun yig'indini o'zi ham oltiga bo'linadi bu yerda to'rt ila ikki raqamlar yig'indisi olti bo'lyapti a nol bo'lganda uchga bo'linadi a uch bo'lganda a olti bo'lganda a to'qqiz bo'lganda ham uchga bo'linadi oxirgi raqami juft son ikkiga ham bo'linadi degani 3 ga va 2 ga bo'lingan son 6 ga bo'linadi demak javob bu yerda a ning 4 ta qiymatida ya'ni 0, 3, 6, 9 qiymatlarda berilgan yig'indi 6 ga qoldiqsiz bo'linadi to'qqizinchi misol 362 sonini o'ng tomonga qanday raqam yozilsa son 24 ga qoldiqsiz bo'linadi 362 soniga o'ng tomonga noma'lum x kiritdik 24 to'rtga bo'lish qoidasi bu yerda bir vaqtda uchga va sakkizga bo'lish kerak uchga -ke bo'linish qoidasi raqamlar yig'indisi uchga bo'linganda uch olti bo'linyapti ikkiga birni qo'ysak uchga bo'linadi keyingi qism takrorlanadi har uchtaga to'rt 3 uchga bo'linadi yetti qo'lsa uchga bo'linadi o'n raqammas sakkizga bo'linish qoidasini tekshiramiz bir bo'lganda 8 ga bo'linmaydi 4 bo'lganda 624 8 ga to'rt sakkizga qoldiqsiz bo'linadi yetti bo'lganda ga bo'linmaydi demak javob x o'ng tomonga qo'yilgan son bu 4 raqam bu to'rt sonimiz esa 3624 ga teng bo'ladi o'ninchi misol n raqamining qanday qiymatida 50 qo'shilgan n soni eng kam ko'paytuvchilarga ajraladi tub sonlar eng kam ko'paytiruvchilarga ajratiladi ya'ni tub sonlar o'ziga va birga bo'linadi n bu raqam n qanday raqam bo'lganda tub son hosil bo'ladi nol qo'ysak murakkab son ellik bir qo'yganda ellik bir uchga bo'linadi murakkab son juft raqamlar qo'yganda doim murakkab bo'ladi besh qo'yganda ham ellik besh beshga bo'linyapti yetti qo'yganda ellik yetti uchga bo'linadi to'qqiz bo'lganda n barobar to'qqizda ya'ni ellik to'qqiz soni bu tub son tub son bo'lgani uchun ham eng kam u ko'payturvchilarga ajraladi javob n raqami bu to'qqiz o'n birinchi misol a b s sonlarining qaysilari oltiga bo'linadi oltiga bo'linish qoidasi raqamlar yig'indisi uchga bo'lingan juft sonlar demak hammasi bu yerda juft endi raqamlar yig'indisi uchga bo'lingan sonni ajratamiz a sonida 6, 9, 3, 8 ga 4 qo'shamiz 12 3 ga bo'linadi bitta 4 qolyapti demak 3 ga bo'linmaydi b son raqamlar yig'indisi 3 ga bo'linishi kerak 4 bilan 7 11 3 ga bo'linmadi c son 6 3 ga bo'linadi 4 bilan 2 6 bo'ladi besh bilan dan 9 barcha raqamlar yig'indisi 3 ga bo'lingani uchun c soni 6 ga qoldiqsiz bo'linadi chunki juft son raqamlar yig'indisi 3 ga bo'lindi demak 6 ga ham qoldiqsiz bo'linadi 12-chi misol son soni e, to'qqizga bo'linishi uchun yulduzcha o'rniga qanday raqam qo'yilishi kerak raqamlar yig'indisi to'qqizga bo'linishi kerak olti bilan besh bilan to'rt to'qqiz bo'ldi yetti bilan ikki to'qqiz bo'ldi sakkiz bilan olti o'n to'rt to'rt bilan qisqartirsak to'qqizga bo'linadi sakkiz qolyapti yulduzcha birga teng bo'lganda to'qqiz bo'ladi va raqam raqamlar yig'indisi to'qqizga bo'linadi keyingi qismi bu to'qqizi qo'shishimiz kerak o'n bo'ladi bu o'n esa raqam emas demak javob bu yerda yulduzcha o'rniga bir raqam qo'yilsa berilgan son to'qqizga qoldiqsiz bo'linadi o'n uchinchi misol a soni to'q bo'lsa quyidagilardan qaysilar albatta to'q bo'ladi toq songa to'q son qo'shilsa juft bo'ladi juftni xohlagan songa ko'paytiring natija juft b sonda a to'q bo'lsa unga to'q qo'shdik juft bo'ldi juftni to'q songa ham juft songa ko'paytirsak ham baribir juft bo'ladi s savolda a to'q songa beshni qo'shamiz juft juft sonni ikkiga bo'lganda toq ham bo'lishi mumkin juft ham bo'lishi mumkin bu noma'lum d sonimiz a to'q son unga ikkini qo'shganimizda ham to'q ko'paytmasa albatta toq bo'ladi demak bu yerda doim o'rinli bo'lgani d variant a toq bo'lganda a ko'paytirlgan a us ikki ifodaning qiymati doim toq chiqadi o'n to'rtinchi misol besh p qo'shilgan to'rt natural son bir ikki uch to'rt olti sakkiz o'n ikki va yigirma to'rt sonlariga qoldiqsiz bo'linsa ning eng kichik qiymatini toping dastlab bir ikki uch to'rt olti sakkiz o'n ikki va yigirma to'rtlarga bo'linadigan eng kichik sonni topamiz bu yigirma to'rtning o'zi shu sonlarning yigirma to'rtni o'zi yigirma to'rt soni bir vaqtda 2, 3, 4, 6, 6 7, 8, 12 o'n ikki va yigirma to'rtga qoldiqsiz bo'linadi pning eng kichik qiymatini topganda shu sonlarga bo'linadigan eng kichik qiymatga tenglashtiramiz ya'ni 5 p qo'shilgan to'rt 24 to'rtga tenglashtiriladi 5 p bu yerda yigirma p beshga bo'lganda 4 chiqadi p to'rtga teng bo'lganda ifodaning qiymati yigirma to'rt bo'ladida va quyidagi sonlarga qoldiqsiz bo'linadi demak javob bu yerda p to'rtga teng o'n beshinchi misol ikki ming besh yuz yigirma besh sonni tub son ekanligini aniqlash uchun uni ketma ket tub sonlarga ikki uch besh yetti va hokazo tub sonlarga bo'lib boramiz qanday tub songa yetganda bo'lishni to'xtatish mumkin a sonni tub yoki murakkabligini aniqlash uchun elosda agacha bo'lgan tub sonlarga bo'lib ko'rish kerak ikki ming besh yuzni 25-ni ildizda 2525 ming bo'lgan tub sonlarga bo'lib ko'ramiz buni taxminiy hisoblashimiz mumkin 2500 bu 50 dan 50 ellikdan ellikning kvadrati demak ellikdan ozgina kattaroq deylik ellik butun o'ndan besh shungacha bo'lgan tub son oxirgisi bu 47. javob 47 yettigacha bo'lgan tub sonlarga bo'lib ko'rish kerak shu bilan ushbu darsimizni yakunlaymiz salomat bo'linglar